Şahzat! Sultanım! Abi! Ya Ali! Şahzat Sultanım! Kıbrıs Kartavoni ofislerinki! Yeni klip çehresi Canoblar Galibi! Şahzat Sultanım! Merhamet! İkan zaferler kılmaz! Oscar'ların kibarlarından kıyır! Merhaba. Avvalambor assalomu alaykum. Shu yerga yig'ilgan aziz insonlar, hamkasblarim, Ozod akam. Men boshidan aytdim, men olishga ham bu nominatsiyani olmaslik ham tayyor bo'lib kelganman. Kim rizqi qatta bo'lsa, bo'shatdi-da inson. U qanaqa bo'lsa ham o'sha narsa Alloh tomonidan ravo ko'rildimi, bo'ldi, boshqa yechim yo'q. Lekin men yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Do'stim Shohruh Hamdamov, Hamdo ukam, Ozod Xurramov. Taqallusini aytaman, Ozod Xurramov ukam. Bu insonlar ham bu statuetga loyiq ekan, lekin menga nasib qilib qo'ygan ekan. Rahmat hammangizga. Yana bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Ota-onam hozir meni ekran ortida ko'rib o'tirishdi. Adajon, oyijon hammasi uchun sizlarga rahmat. Bu aslida sizlarning yutug'ingizlar. Rahmat. Menga nasib qilib qoldi bu narsa. Juda ham xursandman. Voy, ikkita narsa aytdim. Abdajon, onajon, meni bu yutug'im aslida meniki emas, bu aslida sizlarniki. Shunchalik menga e'tibor berib, yaxshi qarab menga katta qildinglar. Hamma nima topsam, borim borligim sizlarniki. Rahmat sizlarga.